O'zbekistonda eng ko'p avariyalar 23-37 yoshdagi haydovchilar tomonidan sodir etilayotgani aniqlandi. Achinarlisi, yo'l transport hodisalarida yiliga 2000 dan ziyod inson hayotdan ko'z yumyapti. Bu shunchaki keltirib o'tilgan raqamlar emas. Respublika sud ekspertiza markazining sud avtotexnik ekspertizasi laboratoriyalarida sodir etilgan yo'l transport hodisalari maxsus dasturlar yordamida o'rganilib, tahlil qilinmoqda va xulosalar berilmoqda. Avtoavariyalar haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda ko'payib bormoqdaki, ba'zilar bunga unchalik e'tibor ham bermay qo'ydi. O'zimiz ham kunda kunora ko'cha kuylarda bir-birini hurmat qilmay, transport vositalari boshqarayotgan, gohida yo'lni o'rtasida turib, bir-birini haqorat qilayotgan haydovchilarni uchratamiz. Respublika sud ekspertiza markazining sud avtotexnika ekspertizasi laboratoriyasida aynan nizoli holatlar, yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasligi uchun qanchalik haydovchining imkoniyatli borligi o'rganiladi va baholanadi. Yoshlarda o'zi avtomobilni tezroq haydash, tezroq boshqarish manevrlarini qonun talablaridan ko'ra boshqacha vaziyatlarda boshqarish kabi istakli kuchli bo'lganligi uchun bu bir muncha shu turdagi yo'l transport hodisalarini sonini ortishiga olib keladi. Amaliyotda odatda bunday to'qnashuvlar ko'proq chorraha atroflarida shoshma-shosharlikda oqibatda yuzaga kelishi ko'p kuzatiladi. Avvalgi vaqtlarda avtomobillarning tezligi faqat ularni qatnov qismida qoldirilgan tormoz izlari mavjud bo'lsagina aniqlangan holatlar bo'lardi. Oldingi metodikalar bo'yicha endi maxsus dasturlar yordamida ularni tezliklarini aniqlash amalga oshirilmoqda. DTP ekspert nomli maxsus programma amalga oshirilyapti. Dastur yordamida avtomobillarni harakatlarni bosqichma bosqich tahlil qilish orqali shu yo'l transport hodisasidan oldingi tezliklarni aniqlash imkoni bo'ladi. Mutaxassislar ta'kidlashicha, avariyalarni o'rganishda video kuzatuv kameralari ham holatga aniqlik kiritishda yordam bermoqda. Bundan tashqari maxsus dastur orqali ham yo'l transport holatlari tahlil qilinmoqda. O'tgan oylarda Andijon viloyatidan video tasvir orqali tezliklarni aniqlash, yo'l holatiga aniqlik kiritish bo'yicha ish materiali kelib tushganda, unga ko'ra piyodalarga nisbatan o'sha avtomobillar harakatlanish tezligi, bosib o'tish masofasi, ikkinchi bir avtomobillar undan oldin harakatlanish tezligi hamda qatnov qismiga yiqilgan piyodani ikkinchi avtomobil qancha sekund davomida uni ustidan bosib o'tganligini aniqlash bo'yicha video tasvirga asoslangan ish materiali kelib tushgan edi. Video material ishonchliligi bilan o'rganish natijasida qatnov qismida yotgan piyodani avtomobilga yaqinini yoritish chiroqlari orqali ko'rinish holati, unga yaqinlashib kelishi, yaqinlashib kelganda u piyodani harakatsiz turganligi, avtomobilni orqa o'qi bilan ushbu piyodani bosib o'tishga vaqtdagi avtomobildagi silkinish holatlarini hisoblab chiqildi. Ushbu holat bo'yicha haydovchini mazkur hodisani oldini olish imkoniyati bor yoki yo'qligi aniqlandi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, sud avtotexnika ekspertizasi bo'yicha tadqiqotlar jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatiga binoan yoki tergovchi, prokuror surishtiruvchining qarori va sudning ajrimi asosida o'tkaziladi.